Mana bu sizlarga, mana bu mehmonlarga, tushundinglarmi? Tushundik. Qasam ich. Qasam ichamiz. Yo'q, menga tantanali ravishda qasam ichishing kerak. Tantanali ravishda qasam ichaman. O'zini tilida qasam ichish shekilli, ha? Bolalar, chaqchiqni olib kelinglar tezroq. Bo'linglar, mehmon kelib qoladi hozir. Ada, adajon, yordam beravering. Nima bo'ldi? Oyim pistalarni so'rayaptilar, biz ularni yeb qo'ydik. Hammasini yedinglarmi? Yo'q, oz-ozdan yedik, tugab qoldi. Qanaqasi oz-ozdan tugab qolishi mumkin? O'zi o'zlaring hal qil, menga aralashtirmanglar u problemani. O'zi usiz ham radarga tushganman, shuni qanaqa qilib aytaman deb qiynalib turibman. Ada, mujikchilik, shuni yordam beravering. Ada, bu положениyadan birga chiqaylik. Ha, bo'pti. Bo'lmasa hozir chiqib uchalamiz hammasini aytamiz. Yo, men birinchi radarda aytaman, keyin sizlar pistani aytasizlar. Agar xuddi shunaqa, yo haydalish kuyini chalamiz yoki so'kish eshitamiz birga. Qani, ketdikmi? Zahro, Ha, nima bunaqa turibsizlar? anavi radarga tushib qolibman. Ha. Shuni aytmoqchi edim. Ha, mayli, nima yarmisini to'lash kerakmidi? Ha, shu yarmini to'lasak bo'ldi. Bo'pti, bosh ko'zimizdan sadaqa. Hozir mehmon kelyapti o'zi. O'zlaring problemani o'zlaring hal. Ada, unaqa qilmang, unaqa kelishmovdik-ku. Mujik bo'lib tan olmang. Sizlar nima turibsizlar? Chaqchiq olib kelinglar, boringlar. Oyi, yeb qo'ydik. Nima? Kechiring. Onasidan kalta yeb hech kim o'lmagan. Mana, men ham.